Akademik Vahidov nomidagi respublika ixtisoslashtirilgan xirurgiya ilmiy amaliy tibbiyot markazida jigar transplantatsiyasi amaliyoti o'zbek shifokorlari tomonidan ilk bor mustaqil amalga oshirildi. Bunga qadar o'zbek rus, o'zbek hind qo'shma jarrohlari 8 ta ortotopik jirak transplantatsiyasini o'tkazgan bo'lib, bu galgi operatsiya mamlakatimiz tibbiyoti tarixida o'zbek mutaxassislari tomonidan mustaqil amalga oshirilgan ilk jigar ko'chirib o'tkazishi sifatida muhrlandi. Muvaffaqiyatli operatsiya jarayonlariga muxbirimiz ham bevosita guvoh bo'lib qaytdi. Markazning xirurgiya bo'limi ayni chog'da o'ta noyob operatsiyaga tayyorgarlik ko'rilyapti. Buxoroning Romitonidan kelgan Azima opa uchun shu daqiqalar qadri naqadar ulug'. U o'z hayotidagi mo'jizani kutyapti. Hayajondan qalbim, yuragim hapqirib ketyapti deydi opa. U endigina 38 yoshga to'ldi. Yillar davomida jigar sirrozidan aziyat chekadi. Sharoit sabab xorijga borishga operatsiya uchun imkoni yo'q. Shu kunlarni kutib yashardim. Umid va ishonch ila operatsiyaga ketyapman. Ko'nglimda aslo qo'rquv yo'q. Muvaffaqiyatli chiqishiga ishonaman. Hali uyga qaytib 3 nafar guldek farzandimni bag'rimga bosayotganligimni tasavvur qilsam, baxtdan hapqirib ketaman deydi u. Biz operatsiya oldi Azima opani urintirib qo'ymaslikka harakat qilib, qisqagina suhbatini oldik. Tushkunlikka tushib qoldim, men endi yaxshi bilmayman, nima onajon, kechiringlar meni. Nima gunoh qilsam kechiringlar. Yo'q dedilar, hammasi yaxshi bo'ladi. Sen faqat indilishing kerak dedilar. Tushkunlikka tushmasligim ko'p. Ish qilib shu vaqtgacha keldik, ertalab nasib bo'lsa operatsiyamiz boshlaydi. Sog'olman. Chiqsam bo'ldi, men boshqa niyatim yo'q. Soğumun çıksaydım, küsüm şuna uçsaydım bahsede okuduydu. Şimdi dilemem, uçta bacağım boşu kaşına soğusaydım. Prezidentimizde katta rahmaz, şunca yurda akıllı. Şunca yurda uçup koyup da kuduğa bir hesap şükür. Man çetilge davranış kapılım, unça pulum yok adam. Şaraitim yoklu gücüm. Şu demir daftarda duruşum için şükürüm akıllı yugurdum kuduğa şükür. Bir pul davranılmam. Rahmat şükürge, yine min rahmat. Xalqimizda qondoshlarni bekorga jigar deyishmaydi. Azima opaga uning akasi 42 yoshli Botir Roziqov donorlik qilyapti. Buncha pulni topishni o'zi ham bilmaydi, to'g'ri gap, orderni o'zi bizga ancha yordam puli bo'ldi. Katta imkoniyat. Mana shunga deganda bunaqa katta iqtisodiy taraflama qiynalib turgan odamlarga katta yordam beryapti bu. Singlim tuzalsa, bolalarining yoniga sog'-salomat bo'lsa, o'shanga xursandman. Aslida jigar transplantatsiya operatsiyasi avval bir necha mana shu shifoxona zallarida bajarilgan va noyob yuqori texnologik amaliyot shu paytga qadar xorijlik mutaxassislar bilan birgalikda o'tkazilgan edi. Bugun ilk bor o'zimizning xirurg professorlarimiz salohiyatiyla bunday murakkab jarrohlik amaliyotiga qo'l urildi. Oddiyroq aytadigan bo'lsak, hamshiralardan tortib xirurg, xullas tibbiyot xodimlaridan iborat brigadaning har bir a'zosi o'zimizning shifokorlar. Qachonki gap transplantologiya, ya'ni a'zoni ko'chirib o'tish haqida ketarkan, bu tibbiyotimiz uchun o'ta mas'uliyatli jarayon. Prezidentimizning topshirig'iga asosan O'zbekiston Respublikasida jigar transplantatsiyasini ham amaliyotini yo'lga qo'yish kerak degan topshiriq olganmiz va shu topshiriqga asosan bir guruh mutaxassislarimiz Moskva shahriga borib stajirovkalar o'tib kelishdi. May oyida ular bilan birgalikda shu jigar transplantatsiyasi amaliyotini ikkitasini o'tkazdik. Buxoro viloyatining Romitan tumanida shu aka singillar istiqomat qilayotgan poliklinika bilan birga muloqot qildik. Birlamchi tizimni bizga topib bergan bemori jigarni ko'chirib o'tkazganimizdan keyin yana o'sha Romitan tumaniga o'sha poliklinikani birlamchi tizimdagi shifokorlarga yana borib yetib o'sha yerda nazoratda bo'lish kerak. Jarrohlikkacha shifokorlar tekshiruvlar jarayonida aka singilning genetik va anatomik parametrlarni to'liq mos kelishini, hamroh kasalliklari yo'qligini aniqlashdi. Virusologiya markazi bilan birga ishlaymiz. Virusologiya markazida shu jigar davolash o'rinlarida bir yilda 5000 dan ortiq bemorlar davolanib chiqadi va o'shalardan 30% gachasi oxirgi stadiyada davolanishiga imkon qolmaganda bu jigar transplantatsiyasini tavsiya etiladi. Bu yilgi statistikamiz jigar transplantatsiyasi bo'yicha oshirib borib, shu operatsiya deb chet elga chiqishga ehtiyoj qolmaydi. Operatsiya 12 soat davom etdi. Donor akaning jigarining 70% singlisiga ko'chirib o'tkazildi. Qolgan 30% esa yarim yilda asl holatiga qaytib, akaning jigari yana 100% tiklanadi. Qolgan jigar funksiyasi to'liq o'sha jigarini bergan akasiga yetadimi yo'qmi, hamma narsasi hisob-kitob qilingandan keyin 14-avgust kuni qaror qildik va shu jigar transplantatsiyasini amalga oshirdik. Jigar transplantatsiyasi shunaqa operatsiyaki, bu operatsiyada
20'den ortak mutaxassislar ishtirok etishadi. Bu bitta odam men jigar transplantatsiyasini qildim deb hech qachon aytishi mumkin emas. Bu butun boshli jamoani ishi. Prezidentimiz ta'kidlab aytdiki, nafaqat kelajakda kundalik operatsiyalar qatoriga faqat buyrak transplantatsiyasini iloji boricha jigar transplantatsiyalarini shu markazlarga vazifa qilib qo'yganlar. Mana bugungi kunda shu vazifani shu mamlakatimizning mustaqilligini 30 yilligiga bir sovg'a sifatida o'zimiz mustaqil bajara boshladik. O'ylaymizki, bundan keyin bu operatsiyalar kundalik har kuni bajariladigan operatsiyalar qatoriga kiradi va xalqimiz o'z navbatida qiyinchiliklardan, chet ellarga borib davolanishdan o'ylaymanki qutulishadi. Operatsiya muvaffaqiyatli yakunlandi. Azima Roziqova kutgan mo'jiza yuz berdi. Garchi operatsiyadan so'nggi jarayonning o'zi ham biroz og'riqli bo'lsa-da, opaning yuzidagi xursandchilik, ko'zidagi ishonch ko'p narsani anglatardi. Azima Roziqova, sizga yangi hayot muborak. Xudoga shukr, bugun turg'izalar, yurg'izalar, bugun yaxshiman. Bitirdim bugun kecha. Mana narsa yo'qman. Allohga shukr, men hayotga qaytdim. Akaginamga rahmat. Prezidentimizga rahmat. Onamga rahmat. Shulamiz tish qilamiz. Prezidentim shuna sharaf berib berdi, mingdan ming rahmat. Xudoga shukr. Qaytdim, yana ko'rdim sizni. Hali hayot davom etadi. Kechagi kun o'tmiş. Bugun esa o'sha taqdir deya peshonasini kutganlar, og'ir darddan aziyat chekkanlar uchun madad bor, yashashga imkon bor. Ertaga Azima opa Azim Buxoroga qaytib farzandlarini bag'riga bosadi, jigar go'shalarining yonida bo'ladi. Ona uchun, ayol uchun bundan ortiq baxt bormi? Bu voqealik aslida minglab orzularning ushalishi edi.